alaykum. Gruppamiz a'zolari, navbatdagi gidravlikamiz tayyor bo'ldi. Bu donli mahsulotlar uchun mo'ljallangan. Faqat donli mahsulotlar o'zini chiqaradi. 99% un kepay qilib beradi. Bemalol molga, qo'yga sepib bersalar ham bo'laveradi. Xo'p, buni narxi 2.500.000 so'm, 3 kilovatli alyumin motor. 3 kilovatli alyumin motorimiz 2,5 million so'm bu. Hop, voltmetri bor, o'zi qizilsa tashaveradigan ключаторlari bor. Avtomatlar bilan jihozlangan. Bunda 2 xil setkasi bo'ladi. Buni yorma qilib beradigan, bitta ichida o'sha eng mayda setkasi bor, kepay qilib beradi. Bu eng katta mana setkasida chiqarsalaring, soatiga 200-250 kilo atrofida chiqaradi. Eng mayda setkasida un qilinadigan bo'lsa, buni 100 kilodan 150 kilogacha soatiga chiqaradi. Xo'p, gidravlikamiz hozir Jizzax viloyatiga ketyapti. Klientimiz raqamlari oshiq-moshiqlik qilyapmiz. Oldin 4 ta boltli bo'lardi, hozir bunaqangi bo'lmayapti. Hozir chiqarib ko'rsatamiz. Mana akalar, mana hop 99% un qilib berdi mana. Hali hech qayerga tikkanim yo'q. Boshqa narsa qilganim yo'q. Bo'lsa 1% betni nomiga shakari bor. Bo'lmasa mana 99% un. O'zi rangidan ham bilinib turibdi, oppoq unligi. Bemalol molgami, qo'ygami, nimaga bo'lsa sepib bersalar ham bo'laveradi mana. Uni yorma qiladi bu. Yorma qilaman desalar ham bu. Buni tarkibida mana nimalar bor? Aralashma, makka, bug'doy, arpa, bunaqangi sariq. Shunga o'xshash narsalar, donlar, simichka bor ekan ichida. Makka, bug'doy, simichka. Yana rangli bir narsa donlarda qisqasi mana. Aralashma don. Mana shu chiqqan ichida. Xashagan bor ekan. Mana natija yaxshi. Mana. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar. 3 kilovatli alyumin motor, 2,5 million so'm, dastavkasi viloyat markazlarigacha bepul. Telefon qilaverasizlar. Mana telefon raqamlarimiz.